Ijtimoiy tarmoqda kuzatayotgan hamyurtlar, 2025 yil 11 may sanasida, do'stlar, 9 dollardan berildi коробка ga, samolyotga, do'stlar. 120 ming so'm yuzyapti. Свит Ariana desa, hamma biladi, do'stlar. Aka, o'xlanganmi, qanaqa orqasi deb ko'p savollar tug'ilyapti, do'stlar. Gilosga bitta baho beringlar. Eng qizig'i, sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Kalibr o'lchaydiganimiz qolib ketibdi eng qizig'i. Kel, olib kelib ko'rsating. Do'stlar, gilosga baho beringlar. Buni ko'ringlar. 34, do'stlar, баклажка ni qopqog'ini tevasida o'ynayapti. Ko'rishingiz tayligi bu. Uni ko'ringlar. Bu qopqoqni ikkitadan qildikki, mana ikki xil qilib, ikki xil rangda qildikki, tayi qanaqa, mayda basmi deyapti mana. Do'stlar, ko'rishlaring mumkin. 36 gacha bo'lyapti kalibri. Eng pasti 28. Do'stlar, endi sizlarga oldini ham bitta ko'rsatib o'tay. Свит Ariana desa, do'stlar, hamma biladi. Yaqinroq olib kelib ko'rsatavering uni ham. Do'stlar, mana Rossiyaga ketayotgan holatni ham sizlarga bitta ko'rsatib o'tamiz. Pichog'imiz ortda qolibdi. Do'stlar, Свит Ariana nima deyapti endi? Do'stlar, gilosga baho beringlar. Eng trenddagi gilos валовой ni o'rnida, do'stlar. Mana. Валовой ga ham dam beradi. Chaynatuvchi kerak emas. Olganini ko'ringlar. Endi o'qlamaganmisiz deganlarga Bu orqasi, orqangizda turibdi. Mana orqaligi mana. Orqasini ko'ringlar, mana u Свит Ariana bo'ladi, do'stlar. Ko'chatlardan ko'paytirib qo'yganmiz. Bemalol ulushlaringni so'raymiz, xudo xohlasa kelaverasizlar aloqaga chiqib, mana ko'chatlardan shoxini olib kelib ko'paytirganmiz. Yaqinroq olib kelib ko'rsating mana Свит Ariana. Sog' bo'linglar, mehnatiga bitta layk, bitta подписка urib qo'yamiz.